Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kanalimiz muntazam kuzatib boradigan bizning aziz muxlislarimiz. Kanalimizda mehmon bo'lsanglar, obuna bo'lishni unutmanglar. Like bosishni ham unutmanglar. Kanalimiz kengroq tarqalib va rivojlanib ketishi uchun yana ham. Hurmatli obunachilar, sizlarga bugun men kalanxoya guliga ozgina to'xtalmoqchi bo'ldim. Nimagaki kalanxoya gulini biz kuzda ozginadan kesgandik va qalamchalar qilib uni shu joyga olib kirdik. Endi bu biz kesgan paytimiz sentyabr oyi edi. Hozir noyabr oyi, уже noyabr ham oxirlab qoldi. Hozir ham kessanglar bo'ladi. Faqat gulinglar salgina issiqroq joyda turgan bo'lsa va kalanxoya guli ko'proq ochilishi uchun va uni shoxi ko'p bo'lib top-top ochilishi uchun uni biz aytgandek qilib nima kesishinglar kerak bo'ladi va qorong'roq joyga qo'yishinglar kerak bo'ladi. Bizda hozir teplitsamiz yaxshi, lekin mana noyabr oyida kun qisqaligi uchun soat 5 da уже qorong'i bo'lyapti va ertalab soat 7 ga yaqin tong otyapti. Shuning uchun hozir уже yaxshi payti bo'layman va mana hozir sizlarga ko'rsatsam, mana kalanxoya gulimiz hozir. Men bu joyga biz ishga kelganimizda 3-4 donadan shoxi bor edi gullarni kesdik. Bularni chiroyli qilib hammasini teng barobar qilib kesdik. Teng barobar deganda nima degan desam bo'ladi. Misol uchun mana bu shoxi uzun turgan bo'lsa, mana bu kaltaroq bo'lsa, buni ham kesdik. Buni ham kesdik. Hammasini teng qilib kesdik. Mana ko'rib turganingizdek. Undan keyin уже bular shox chiqargan. Mana ko'rib turibsizlar. Hamma joylarini kesganmiz. Undan keyin bular mana kesgan joyimizdan pashti ikkitadan shox chiqardi. Endi bular xudo xohlasa bahorga hammasi teng gullaydi. Shunda globusga o'xshab gullaydi. Kalanxoya guli ham. Ko'rib turganingizdek va qalamchalarimiz ham ko'rsatamiz. 100% ildiz chiqardi desak ham bo'ladi. Juda ham kam foizi ildiz chiqarmadi. Lekin ularni ham hozir balandroq joyga qo'yib turdik. Bahorgacha qorong'ulik qilish kerak bo'lsa qorong'ulik qilishni ham ilojisi bor. Shuning uchun mana bu joyga qo'yib turdik. Hozir ko'rsataman. Mana ko'rib turganingizdek ular ham mana o'zlarini juda ham yaxshi his qilishyapti. Qalamchalarimiz ham juda ham yaxshi holatda turibdi. Hozir noyabr oyi. Bular erta bahorga juda ham yaxshi gullagan bo'ladi. Erta bahor bularni sotuvga qo'yamiz. Bizda oq, pushti, qizil, sariq, oranjiy svetlari bor. Kalanxoyani mana shu svetlari bor. Kelib bemalol ko'rib, bahorda ham hozir ham misol uchun kim biz bilan uchrashaman desa, yo bo'lmasa maslahatimiz olamiz desanglar, bemalol kelib biz bilan uchrashib, maslahatlarimizni olib ketsanglar bo'laveradi. Hozir mana kesgan kalanxoya gullarimizni ko'rib turibsizlar. Ular hammasi mana shoxlari ko'pgina bo'lib, g'ujum-g'ujum bo'lib shox chiqargan. Mana ko'rib turganingizdek, juda ham chiroyli shoxlari chiqarib turishibdi. Mana ko'rib turibsizlar, bu kalanxoya gullarimiz dumaloq chiroyli, hammasi tengdan o'syapti. Nimagaki ularni biz hammasini prishivka qilib, kesib, qalamcha qilib ko'paytirib qo'yganmiz. Qalamcha qilganimizdan keyin ularni ekib, vakuumga ham qildik, bez vakuum qildik. Vakuum qilganimiz, ya'ni mini teplichka qilib ekkanlarimiz ertaroq ildiz chiqardi. Mini teplichka qilmasdan ekib qo'yganlarimiz salgina kechroq ildiz chiqardi. Vakuum qilib ham, vakuumsiz ham eksanglar bo'laverar ekan demoqchiman sizlarga. Shunda sizlarga bir qator tekshirib berdik desak ham bo'ladi. Bilasizlar, har doim biz avval o'zimizda sinab ko'rib, undan keyin sizlarga tavsiya qilamiz. Shuning uchun aytib o'tyapman, bez vakuum eksanglar ham bo'lar ekan. Biz chirindi qo'shdik unga, biogumus qo'shdik va vermikulit qo'shdik. 3 ta narsani qo'shib ekdik. Juda ham yaxshi holatda. Hozir ko'karishda mana ko'rganingizlarda ko'rsatdim. Natijalar juda ham yaxshi, 100% ildiz chiqardi desak ham bo'ladi. O'zi kalanxoyani ko'kartirib olish juda ham oson. Shuning uchun ko'kartirib olish qalamcha qilgandan keyin ko'p suv quyib qo'ymasanglar bo'ldi. Shunda chirib ketmaydi. Agarda qalamcha qilib qo'yib, unga tez-tez suv quyaversangiz, shunda chirib ketadi. Nimagaki qalamchalarda hali ildizi bo'lmaydi. Ular kam suv ichadi. Balki qurib qolmasligi uchun siz suv sepib turishingiz kerak bo'ladi, xolos. Agarda siz ko'p suv quyib qo'yadigan bo'lsangiz, shundan chirib ketish ehtimoli bor bo'ladi. Shu sababdan chirib qolish mumkin. Atak ular juda ham oson ko'karadi. Shuning uchun
bemalol sizlar ham qilib ko'rsanglar bo'ladi. Hozir ham shu paytda qilsanglar ham bo'ladi. Agarda Tbilis emas, uy sharoitida, uylarda harorat har doim bir xil tursa, issiqroq bo'lsa-da, endi agarda 12-18 dan baland bo'lish kerakda, 12 gradusda hech qaysi gul o'lmaydi, lekin ko'paytira olmaysiz. 18 gradusdan baland bo'lsa, shunda qalamchasini kesib olsangiz, mana bu qalamchani kesib olsangiz, shuni ko'kartirsangiz bo'laveradi. Agarda siz gullaringizni mana bunday bo'lib chiroyli bo'lishini xohlasangiz, hozir ham kessangiz bo'ladi va qalamcha qilaman desangiz, aytganimdek gradusda bo'lsa, qalamcha qilsangiz ham bo'ladi. Agar yo'q, qalamcha qilsam ko'karmaydi deb qo'rqadigan bo'lsangiz, lekin baribir ham gulingizni bir shifga qilib qo'yganingiz yaxshi bo'ladi. Mana bu o'sadigan shoxini, mana bu o'sadigan shoxini bunday qilib, mana bunday qilib olib qo'yasiz. Faqat mana shu joyini olib qo'yasiz, xolos. Va u mana bu joylardan yana shox chiqaradi. Agarda qalamcha qilishdan qo'rqsangiz, bo'lmasam qalamcha qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Har doim xonani harorati issiqroq bo'lsa. Mana ko'rib turganingizlardek juda ham chiroyli. Xudo xohlasa, erta bahor ham albatta video tayyorlab sizlarga ko'rsatamiz. Bu qalanhoya gullarimiz qanday ochilganlari, qanaqa bo'lyapti, shular haqida ham muntazam video qilib borishga harakat qilamiz. Vaqtimiz bo'lganiga qarab, hurmatli obunachilar, bizda ham ishlarimiz ozgina ko'payib ketib qolgan mahalda kommentariyaga ham javob berolmay qolamiz va videolar ham chiqarolmay qolamiz. Shunda to'g'ri tushunasizlar. Albatta biz ishdagi odammiz, bu nima deydi? Biz uchun bitta hobi desa ham bo'ladi. Sizlarga video chiqaramiz, biz ham undan manfaat ko'ramiz, sizlarga ham ozgina yordamini tegsin deyman. Uy sharoitida, misol uchun uyda o'tirgan uy bekalarimizga, qandaydir uy gullariga mana yordam bo'ladi deb o'ylayman. Bilmagan narsasini bilib olsa, mana shu orqali ham bilib olib, gullarga ancha yaxshi parvarish qiladi. Gullar haqida juda ham ko'p o'rgansa bo'ladi. Misol uchun meni ham o'zimni ham bilmagan narsalarim juda ham ko'p bo'ladi. Shunda ba'zan o'zimizda oddiy xalqdan bunday qarab, ulardan o'rganaman, o'rnak olaman. Shuning uchun sizlar ham bilmaganingizni bilib olsangiz bo'laveradi, hurmatli obunachilar. Nomerlarimizni har doim aytganmiz. 94lik biz bilan bog'lanaman desanglar, 94lik nomer 056 50 90 nomeriga telefon qilasizlar, shunda bizga tushasizlar. Adresimiz Jahon bozori yonida. Jahon bozoriga kelib, biz keldik deb telefon qilsanglar, albatta aytamiz adresimizni. Keyin biz bilan kelib ko'rishib, tiplisamizni aylanib, gullarimizni ko'rib ketsanglar bo'laveradi. Agavalarimiz ham assortiment juda ham ko'p bizda. Palmalarimiz ham 4 xildan oshiq palmalarimiz bor. Gullarimiz ko'p. Shefli radollar, Sansevieria gullarimiz bor. Bemalol kelib ko'rib ketishingiz mumkin bo'ladi, hurmatli obunachilar. Sizlarga aytgan tavsiyalarim yo'qdi deb o'ylayman. Agar qandaydir yordamim tekkan bo'lsa, juda ham xursandman, hurmatli obunachilar. Kanalimizga obuna bo'lmasanglar, obuna bo'linglar, like bosinglar, kanalimiz yana ham kengroq tarqalishi uchun. Hozir endi sizlarga men ko'proq gullarni ko'paytirish emas, ularga qanday qarashni o'rgataman, nimagaki hozir ko'paytirish mavsumi emas. Shuning uchun hurmatli obunachilar, ko'paytirish mavsumi kelganda, xudo xohlasa, har kuni qaysi gulni qalamcha qilsak, etapma-etap qo'yib ketishga harakat qilamiz. Uje qalamcha mavsumi kelganida, uje biz boshladik qizlar, boshlanglar deb aytishga harakat qilamiz, hurmatli obunachilar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar.